Assalomu alaykum aziz vatandoshlar, aziz obunachilar. Mana bugun biz 15-noyabr Andijon mashina bozoridan chiroyli qilib video tayyorlashga harakat qildik. Damas, Nexia, Matiz, Spark ko'rasizlardan umiddaman. Like bosib, podpisatsiya qilib qo'yinglar, podpisatsiya bo'lmagan bo'lsalaring. E'tiborlaringiz uchun kattakon rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Rahmat. Mana Nexialar qatoridan oq Dons mashin Nexiamiz. Aka, kraskalari qanaqa buni? Toza aka. Kraskasi toza. Yili nechchi? 2008. 2008-yil. Yurgani qancha? 197000. 197000. Motor hadovalari qanaqa? Motor qilinganmi? Yo'q, ochilmagan. Ochilmagan ekan. Mana balon holatlari. Mana orqadan ko'rinishlari, mashina yaxshi holatda turibdi. Mana do'stlar. Mashina yangi deb o'tib turibdi. Mana ichki holatlari. Barlari bor. Magnitofonlari bor. Lilolin qilingan. Poli tashalgan. Chexol taqilgan sidinaga. Traskasi bormi buni? Traskasi yo'q ekan, to'g'ri. Bo'ldi ekan. Mana eshik ko'rinishlari. Pultda. Pulti yo'q-a, mejikari yo'q-a? Yig'ilgan buni 8 aka. Nechta so'rayapsiz? Mana motor holatlari. Ha? 5000. Yaxshi holatda turibdi. Gazi ham bor ekan aka. Bor, gaz bor. Konditsioner bormi? Bor, konditsioner. Konditsioner ishlaydi-a? Konditsionerlar ishlaydi ekan. Rol gidravlika. Bo'ldi, o'tdi. Zura. Orqasini ko'raylik. Mana arqa holati. Gazlari bor. Gazi nechtalik buni? 90 talik. Mana zapaskalari tushmagan ekan, yangi holatda turibdi. Damkratlari bor, taylari chirimagan ekan. Yaxshi holatda, zo'r. Bo'ldi, yopib qo'yamiz. Aka, nech pul deyapsiz endi buni? 5000 deyapsiz aka. 5000 deyapsiz. Naq pul bersa, xaridorlar telefon qilib so'rasa, nech pulga berasiz? 47-48. 47-48 ga berasiz. Mashina ishonarli, Andijonnikimi? Andijon. Mashinada bitadi. Dokumentlar. Dokumentlar. Telefon qilib bog'lanaverasizlar do'stlar, mashina ishonarli ekan. Mashinada bitarkan dokumentlari. Mashina tayyor ekan. Olasiz ekan, minasiz ekan. Puli nechta pul aka? 5000. Nomeringizni ayting aka. 90. 90li 203 203 7020. 7020. Aka, bozoringizni bersin, sog' bo'ling. Rahmat. Mana Nexia so'ragan obunachilar uchun, akalarimiz uchun Nexia ikkimiz. Sveti qanaqa rangda deyiladi? Gan svetda. Kraskalari tozami? Toza. Kraskalari toza ekan. 1.6 motormi bu? Sons. Sons mi? Sons motor ekan. 36000 yurgan. 36000 yurgan ekan. Nechinchi yil? 14-yil. 14-yil. Motor hadavoylari qanaqa? Yangi, 36000 yurgan hali bu. Motor hadavoylari yaxshi ekan. Kraskalari toza deyapti. Gazi yo'qmi? Qo'yilmagan gaz. Benzinda ekan do'stlar. Mana balon holatlari. Bor.
Mana arkadan ko'rinishlari mashinamizni. Zapaskalari tushmagan. Zapaskalari tushmagan ekan hali deb. Mana ichki ko'rinishlari. Yaxshi holatda. Sizdini zavodski holatda turibdi, chexol taqilmagan. Lilolan yo'q, poli yo'q. Magnitofonlari zavodski. Mana eshik ko'rinishlari. Ruchkasi. Nofijon oldin ochib yuboring. Ko'rsa qiyin oldin. Ochiq ayting. Bozorga chiqib oldingiz, ha? Mana motor ko'rinishlari. Konditsioner yo'q-a, tog'a? Prosto. Mana motorlar. Sons motor ekan. Rol gidral ekanmi? Gidral ekanmas ekan rol. Mana dekor akkumulyatorlari. Dekor yangi. Yangi ekan. Motor hadovoylar joyida ekan do'stlar, yangi mashina ekan. Mana ko'rinishlari. Bo'ldi, yopib qo'y. 2010. Mashina 100% toza desam bo'laradi, mashina. Mashina toza ekan, petnolari ham yo'q ekan. Mana ko'rinishlari. Yaxshi holatda turibdi ekan. Tog'a nech pul deyapsiz endi buni? 6.5 ni yaptik, shu 6 natan sotamiz. Bitta tushib bering tog'a, bozorga nima qilib? Kelishamiz, puli yetmasa ham beraveramiz. Buncha. 6 ni pastiga berasizmi? Naq pul bo'lsa? 6 ga sotaylik deb turibmiz. 6 ni pastlarida savdo qilishga. Telefon qilsa kelishasiz-da? Kelishamiz. Nomeringizni ayting tog'a. 90lik. 90lik. 545 19 68 68 mashina Andijonniki Asaka. Asakaniki. Mashinada bitadi Andijonda. Bu rahmat tog'a, sog' bo'ling, bozoringizni bersin. Telefon qilsangiz. Xo'p, mana bu. Mana Nexia birlar qatoridan do'stlar. Yili nechchi buni aka? 98-yil ekan. Kraskalari tozami? Polni. Toza ekan, radnoy ekan kraskalari. Polni kraska. Ha, polnimi? Ha, polni kraska ekan. Motor hadovoylari-chi? Yaxshi ekan, motor qilinganmi? Motor qilingan ekan. Qancha yurgan? 450 ming yurgan ekan. Mana balon holatlari. Yaxshi holatda turibdi. Mana ichki ko'rinishlari. Lilolan qilingan. Poli yo'q. Chexol taqilgan sidinaga. Barlari bor. Mana orqa ko'rinishlari. Patlovlari. Motorni oching, deb ko'rayapsizmi? Mana motor holatlari do'stlar. Yaxshi holatda. Sons motorda endi bu, ha? Sons motor. Arkasını aç. Taylara. Mana gazlari bor. Mana tay holatlari. O'zingizlar ko'rib baho beraverasizlar. Zapaskalari bor mana. Aka, kraska nimaga sachilgan bu 100% kraska ekan? Yo'q, zaltirichi.
Orqa oldi butun ekan. Akamiz tirishchilik ekan mashina. Bilmaydi ekan nimaga sotilganini. Telefon qilib bog'lanaverasizlar do'stlar, so'raysizlar. Nech pul deyapsiz endi aka buni? 3.5 ming kami bor. 3.5 ming kami bor. Nech pulga berasiz naqd pulga? Naqd pulga 32 beramiz. Telefon qilib bog'lanishsa, kelishib olsalaring tushib berasiz aka endi. Xohlasa. Nomeringiz ayting aka. 91li 476 30.06. Telefon qilib bog'lanaverasizlar do'stlar. Aka rahmat bozoringizni bersin. Sog' bo'ling. Mana Nexi 2lar qatoridan svet qanaqa buni? Qorami? Qora rangda. Yili nechchi? 2010-yilda ekan. Yurgani qancha aka? 220 qancha ham. 220 nechchi ming ham yurgan. Motor hadavoylar qanaqa? Motor qilinganmi? Motor men 1 yil bo'lganim yo'q. Bo'lganmi yo'q, motor qilganim yo'q. Undan oldin bilmaysiz. Qilgan bo'lish kerak menga. Undan oldin qilgan bo'lish kerak. Bilmaydi ekan anig'ini. Mana balon holatlari. Balon yetib ketmagan, almashtirish kerak. Balonni almashtirish kerak ekan do'stlar. Mana orqadan ko'rinishlari. İçki görünüşleri. Magnetofonla işliydi ha? Barları bu. Sidine'ye takılgen. Lilo'nun kılıngen. Poli bu. Eşi halatlar, pulpli. İşliydi, kinofkali. Mecigar yok ha? Yok. Arkana uç var ya. Mana arka holatlari, gazlarimiz bor, metan gaz. Nechtali gaz? 100 tali ekan. Zapaskamiz yo'qmi? Zapaskasi yo'q ekan. Mana tay holatlari. Ahliddin Ustivi. Kapot anaqani ochgan. Mana motor ko'rinishlarimiz. Sons motor ekan-a? Sons trambler ekan. Rol gidral ekanmi? Gidral ekan. Rol gidral ekan. Kondisioner. Kondisioner ishlaydi-a? Kondisioner ishlatganim yo'q. Ha, ishlatganingiz yo'q. Lekin ishlaydi. Ishlaydi. Bo'lish kerak. Aha. Kondisionerimiz ustiga ko'rsatib yuborish kerak ekan, ishlaydi ekan. Gidral ekan. Mana motor holatlari. Gazlarimiz bor. Yilini aytdik. Aka nech pul endi buni? Narx 4.5 deyapman. 4.5 deyapsiz. 37 ga bermadim. 37 ga bermas. 37 ga qo'shsa berib yuborasiz. Aka qo'shsa beraman. Cha kamsiradim. Nomeringizni ayting aka. 94li. 107 1708. Aka telefon qilishadi, xudo xolasa bozoringizni bersin. Rahmat katta. Oq Sparkimiz 2-chi pozitsiya. Ha, 2-chi pozitsiya. 2-chi pozitsiya. Yili nechchi edi aka? 2018. 2018-yil kraskalari toza. Balonlari mana zavodskiy holatda turibdi. Balonlar yangi ekan-a? Mana ichki holatlari lilolim bo'lgan. Sizina zavodskiy holatda chexol taqilmagan, knopkalari bor aynak ko'targichlarini. Mana tablolari. Ichki holatlari yaxshi. Magnitofonlar zavodskiy holatda. Mashina yangi. Yurgani qancha edi? 14 ming yurgan ekan. Gazi yo'q ekan-a? Gazi bor ekan, yangi qo'yilgan. Yo'q, ezmay qo'y. Mana orqa ko'rinishlari. Gaz balonimiz bor ekan mana.
Gazi bor aka. 15. Zapasga balon tushmagan ekan a. Mana motor ko'rinishlari. Rol gidravlika, antipress motor holati 1.5 million. Gazlari, mana datchiklari. Mana yaxshi holatda yangi. Rol gidravlika. Bol yapon. Mana oldan ko'rinishlari. Aka buni nech pul deyapsan? 6800 kami bor deyapsa, 6.5ni beraman. Naqd pul bersin. Naqd pul bersin. Endi bozor telefon qilib so'rasa, tushib berasiz, aka. Mashina mashetdi, mashina ismi Anjonmi? Ha, Anjon. Mashetda bitadi. Mashetda bitadi. Nomeringiz aka. 93-li. 93-li. 442. 442. 00. 00. 90. 00 90. Qo'y aka, bozoringizni bersin. Sağ bo'ling, xo'p aka. 2010. Mana Sparklar qatoridan oq Sparkimiz 2-chi pozitsiya ekan. Yili necha aka? 13-chi yil. Yurgani qancha? 136 000. Motor hadavoylari qanaqa? Zo'r motor. Motor qilinmagan-a? Yaxshi. Gazimiz bormi? Gazi bor. Kraskasi qayda edi? 55 yil kraskasi. Polni bo'lganmi? Udar bo'lmaganmi? Yo'q. Shu o'zidan o'tib kraskasi. Yo, udar bo'lgan bo'lsa. Shu endi udar bo'lgan ekan, og'ir udar bo'lmagan ekan, kraska sochilgan ekan polni. Mana orqadan ko'rinishlari. Mashina yaxshi holatda turibdi. Mana balon holatlari, zavodskiy balon. Mana mana ko'rinishlari. Mana ichki ko'rinishlari. Yaxshi holatda mashina tiniq turibdi. Siz dinalar zavodskiy holatda chexol taqilmagan. Lilonin qilingan poli yo'q. Eshiklar, ayni tushirgichlar, knopka. Kapotni ochib oling. Yo'q, ko'rib qoldi deb aytgan. Mana motor qismlar konditsioner ishlaydi. ABS tormiz bor. 1.5 million motor, rol gidravlika. Mana akkumulyatorlari. Motor qismlari yaxshi holatda turibdi. Mana antipress. Gidravlika. Ama yo'q bor, gazlarimiz ham bor. Bo'ldi, yo'qmi? Yerimga ayol kishi nomiga suv olar turib. Arqan. Aka, zapaskalar ham bor-a? Zapaska balonlar. Mana orqa ko'rinishlari yaxshi holatda, zapaskalari bor ekan, gaz balonimiz bor. Pultimiz ham bormi? Pult pultimiz yo'q ekan. Qo'y beraman. Hujjatlari zo'r. Kelish mashina mas Andijonda mashinasi. Ha, Andijonda. Kelish bo'lsalaring notariusda pulni berib, pul olganda bor o'yin. Aka, nech pul deyapsiz endi buni? 5.5 kami bor deyapsiz. 48 berishyapti, berma deb 5200 larga bo'lsa berib yuboramiz. 48 ga qo'shsa berib yuborasiz, aka. Nomeringizni ayting. 93-li. 442. 0090. 0090. Telefon qilib bog'lanasizlar. Mashina yaxshi. Ashetda kraskasi bor ekan. O'zi 2 teshikda bor ekan. Ichiga o'tmagan. Yo'q, holati yaxshi. Holati yaxshi ekan. Boshqa joylari hamma yo'q joyda ekan. Ustiga ko'rsatib gaplashaveradi deyapsiz. Keyin pul bera olasizlar ekan. Mashina Andijondagi ekan. Mashinada bitar ekan. Aka, bozorlaringni bersin. Sog' bo'linglar. Xo'p, mayli. Xo'p. Matislar qatoridan do'stlar, matisimiz best matis. Mokri aspar rangda ekan. Mashina yaxshi holatda. Mana balonlar. Balon holatlari. Kuplab qo'ydingizmi aka? O, ichini ham bir ana ko'rsatib qo'yaman.
Mana chi ko'rinishlari, lilo'lin qilingan. Chexol taqilgan. Magnitofonlari bor. Mashina yaxshi. Knopkalari bor. Mo oldini ochgan bir ko'rsataylik. Qalin holatlari. Mana motor qismlari 4 silindrli. Qani akamiz? Ketib qoldimi? Aka, bu gidravlikasi bor, ha? Konditsionerchi. Ishlaydi konditsioner. Konditsionerlar ishlaydi ekan. Motor qismlari mana gaz datchiklari. Mana. Hamma yo'q joyida ekan mashina. Bo'ldi, yopam. Kraskalari qatlarda bor aka. Oldi Petroda kecha bor. Oldi Kirilovda kecha. Oldi Kirilovda ma'damimi? Nari tomonda. Nariga tomonidami? Ichiga o'tmagan, ha? Qanchaga berasiz? Necha pul endi aka bu? 4200 kami bor. 4200 kami bor. Motor hadovlar yaxshimi? Rasvot yo'q. Rasvot yo'q. Mana shu yerda mashinasimi? Andijonning mashinasi. 4200 kami bor. Naqd pulga necha pulga berasiz aka? 39 ga beraman. 39 ga berasiz. Bozor qilishdimi? Necha pul? 39 yarim. 38 yarim. 38 yarimga bitta qo'ssalar ham berar ekan akamiz. Mashina yaxshi holatda. Telefon qilib bog'lanaverasizlar. Nomeringizni ayting aka. 91 li. 90 li. 571. 3838. Telefon qilib bog'lanasizlar. Mashina yaxshi holatda. Masjidda bitar ekan dokumentlari. Telefon qilib gaplashib kelishaverasizlar. Aka, rahmat, bozoringizni bersin. Mana matslar qatoridan 5 matsimiz 2014-yilda oq rangda MX mi? Ha, MX Prosto. MX Prosto ekan mana orqa ko'rinishlari. Yaxshi holatda mashina. Aka, yurgani qancha buni? 140 mingga. 140 ming. Kraskalari tozami? Oldi Kirilovda petnosi bor. Oldi Kirilovda petnosi bor ekan. Rushnok, lilo'lin qilingan. Svina zavodskoy. Mana ichki ko'rinishlari. Magnitofonlari bor. Mana. Mashina yaxshi holatda ekan. Mana balon holatlari. Yurganini aytdik-a. Mana motor qismlari 2 silindrli ekan. Konditsioner yo'q-a bunda. Gazlarimiz bor ekan. Ish bo'lyapti buni. Hali so'ramadik aka. Mana. Aka, bunda gidravlika bor-a? Gidravlikamiz ham yo'q ekan. Motor hadovoylar yaxshi, ha? Motor ochilmagan. Motor ochilmagan ekan. Hozir orqasini ochamiz. Bu orqasini ochgin, Nofijon. Ochgin. Mana kalitdim. Mana orqa ko'rinishlari. Mana gazlarimiz bor. Zapaskalar ham bor aka. Zapaskalarimiz ham bor ekan. Mashina yaxshi holatda do'stlar. Aka, necha pul deyapsiz endi buni? Buni 4700 cha kami bor, aytib beraman. 4,5 ming beramiz qisqasi. Naqd pul bersa 4,5 ga beramiz. Naqd pulga 4,5. Variant xolos 2,5 ming puli bo'lsa, Andijon viloyati bo'lsa 4,000 2,5 ming bo'lsa kelishib olamiz.
variantga ham kelishavar ekan do'stlar. Gaplarini eshitdinglar. 2,5 ming puli bo'lsa. 2,5 ming puli bo'lsa telefon qilib variantga ham beraverar ekan. Telefon nomeringizni ayting. 97 337 377 17 77 17 77. Aka rahmat, bozoringizni bersin. Sog' bo'ling aka. Mana Damazlar qatoridan do'stlar, 2019-yil aka mashina. 2019-yil kraskalari toza deyapti. Yurgani qancha? 83 ming yurgan. Motor rasxodlari yo'q, mosti doshi yo'qmi? Yo'q. Umuman yo'q ekan javob ekan. Mana balon holatlari yaxshi holatda turibdi. Mana ichki ko'rinishlari. Polilari bor, lilovlin qilingan. Sidina zavodski o'tiribdi. Mana ichki holatlari. Mashina yangi. Mana eshik ko'rinishlari rusnoy. Mashina yaxshi holatda do'stlar. Yangi deb turibdi. Bu orqasini ochaylikmi? Mana orqa ko'rinishlari. Chirimagan. Yaxshi holatda. 2019 ekan. Chirimagan. Yangi mashina. Gazlari ham bor ekan aka. Bor. Gazlari bor ekan. Aka necha pul endi buni? Realni xaridor telefon qilib, naqd pul bersa necha pulga berib yuborasizlar? 7,5 deyapsiz, kelishamiz aka. 7,5 deyapsiz, kelishasiz. 7 ni bastida bitami? Yo'q, yo'q, aka 7 ni bastida. Telefon qilib bog'lana olasizlar. Endi bu bozor so'rab naqd pullaring bo'lsa bog'lana olasizlar. Mashina ishonarli. Andijonniki ham mashina, mana shu yerda bitami dokumentlar. Nomeringizni ayting. 91li aka. 91li 488 488 5669 5669. Mana shu yerda 7 ta Damaz bor ekan. Mana shu telefon qilib mana shu nomerga bog'lana olasizlar. 7 ta Damaz turibdi ekan mana shu yerda, mana bog'lana olasizlar. Telefon qilib xohlagan turlaringda bor ekan. Mashinalar yangi ekan. Mana yana Damazlar qatoridan do'stlar, oq Damazimiz. Yili nechi tog'a buni? 2008-yil ekan. Yurgani qancha buni? Ha, yurganini ko'rsataman. Hop, hop. Mana orqadan kelmishlar. Motor hadovoylar qanaqa? Tiniq, mo'stan dosh chiqmaydi. Bu ham yaxshi. Bunisi nechi? Yaxshi holat. 4800. Kraskasi bor. Mana ichki holatlari lilovlin bo'lgan. Poligi yo'q. Sidinada chexol bor. Mana eshik holatlari. Yurganini hozir ko'ramiz. Ha? 750 ming yurganmi, tog'a? Ha, shu yurgani aka bo'lishi kerak. 750 ming yurgan ekan mashina. Mana ichki ko'rinishlari. Magnitofonlari ishlaydi, ha? Gazlari bor, ha? Ha, hamma yo'q. Mana balon holatlari. Yaxshi holatda. Kraskalari qatlarda bor, tog'a? Kraskalari qatda bor. Yengil bor. Chaqalagida yengil. Strashni yo'qmi? Sivagi futum bor. Yengil petnolariga qilinganmi? Kraskasi bor, yengil. Ichiga o'tgan. Sivagi futum. Sivagi futum mashina ekan. Bu ham Andijon mashinasi, mana shu yerda bitadi dokumentlar. Yerda dokumentni bu yerga olib ketadi. Ha, yaxshi. Necha pulga berasiz endi bu? Necha pulga berasiz? 1,5 ga beramiz. Realni xaridorlar telefon qilib naqd pulga bersa 4,5. Berishingiz 4,5.
4352 berganimiz yo'q bunda. Ya'ni telefon qilishadi. Shiriga berganimiz yo'q 4352. Telefon qilishadi, ya'ni kelishlaringizga bog'liqda endi. Do'stlar, telefon qilasizlar, telefon qilib kelishib olsalaring, endi bozor so'ravorasizlar, telefon qilib. Mana mash oqdamazimiz yaxshi holatda ekan. Telefon nomeringiz tog'a? Aşe 99'lik 99'lik 340 340 2265 2265 Tog'a bozoringizni bersin, sog' bo'ling, rahmat katta. Namozlar qatoridan oq namozimiz yili nechchi buni aka? 2011 2011-yil kraskalarichi? Yo'q, toza. Kraskasi toza ekan. Petno metnolar ham yo'q. Yurgani qancha? 315 000 yurgan. Motor hadavoylarchi? Hamma yo'q hozir. Motor asot 20 000 bo'ldi. 20 000 km. Ha, 20 000 km yurdinglar. Yurdim. Aha, motorlar qilingan ekan, 20 000 km yuribdi. 2000. Mana orqadan ko'rinishlari. Balon holatlar 13 balon ekan. Magnitofonlar ham o'rnatilgan ekan. Qimmat magnitofondan. Mana ichki holatlari. Sidina zavodskiy holatda turibdi. Lilolin to'shalgan. Poli tasalgan. Mana eshik holatlari. Mana orqa ko'rinishlar. Hozir ochaman. Eshiklarning o'rtalariga chiqmayapti. Eshiklari ham butun deyapti. Mal polilari bor. Lilolin to'shalgan. Mana. Signallar qo'shimcha signallari ham bor. Qo'shimcha signallari ham bor mana. Qo'shimcha signallari ham bor ekan. Mana orqadan ko'rinishlari, qo'llari ham butun ekan. Chirimagan. Yaxshi holatda turibdi. Mana ta ko'rinishlari. Gaz balonlari bor ekan. Nech pul deyapsiz endi aka buni? 5800 dollar deyapsiz aka, jin ekan bor, kelishtirib beramiz. Naqd pul bersa nech pulga berib yuborasiz sen? 5500 beramiz aka, naqd pul. Bozor qildimi o'zi? Qildi aka. Nech pul? 52 ga do'r chiqdi. 52 ga chiqdi. Ashinga qo'shsa berib yuborasiz-da endi. Qo'shsa beramiz. 52 gacha chiqibdi, bozor qilishibdi. Xo'shsalaring, kelishib olasizlar do'stlar. Mashinalar ham butlishni aytdi. Ha. Mashina yaxshi holatda turibdi. Olasiz, minasiz. Motorlar ham qilingan. Dokument mashinada bitami, mana shu yerda mashinasimi? Mashinada bitadi. Mashinada bitar ekan do'stlar. Telefon qilib bog'lana olasizlar, hozir nomerini aytadi. Nomeringizni ayting. 99 li. 512 512 0133 0133. Aka rahmat, sog' bo'ling, bozoringizni bersin. Mana Damas so'ragan akalar uchun Damas maloshli rangda ekan. Yili nechchi tog'a buni? 2008-yil. Yurgani qancha? Yurgani 441 000 nafar. 441 000 yurgan ekan. Motor qilinganmi? Yo'q, qo'yilgan motor. Motor qilingan. Qancha bo'ldi qilinganiga? Yaqinda qilingan. Yaqinda qilingan. Motor hadavoylar yaxshi. Rasxoti yo'q motorning. Yo'q. Moz karobkalar tiniq. Moz karobkalar tiniq. Dog' chiqmaydimi moz? Moz. Mana ichki ko'rinishlari. Lilolin qilingan. 5200. Chexol taqilgan sidinaga. Poliga yo'q ekan. Magnitofon ishlaydimi? Ishlaydi, radio. Radio ishlaydi ekan. Mana ko'rinishlari, eshik holatlari. Bu balon holatlari mana. Mana orqa ko'rinishlari. Gaz balonlarimiz bor, ha? Bor. Zapaskachi tog'a? Yo'q, zapaskamiz yo'q. Zapaska yo'q.
Zapaskamiz yo'q ekan. Kelishib bo'lsa, bitta zapaska ham qilib beraveraman, deyapti. Mana orqadan ko'rinishlari. Kraskalari qayt-qaytda bormi? Tozami? Ha, kraskasi toza. Kraskasi toza ekan. Nech pul deyapsiz endi, tog'a? 5300 5300. Telefon qilishib, realni xaridor telefon qilib, sizga naqd pul beraman desa, nech pulga beradi? 5100 ga beradi. 5 dan tushib bermaysizmi? Telefon qilib bog'lanishsa kelishasizlar-da. Munosi ham bor mana. Endi bu bozor telefon qilib kelishasizlar do'stlar. 5100 ga beradi. Bunisi nechchi? Bu ham 8. Bemalol bog'lanaverasizlar. Pulu 4800. Telefon nomeringizni ayting. 99lik. 99lik. 340. 340. 2265. 2265. Mashina mana shetdik Anjon. Anjon. Mana shu yerda bitta dokument. Bitta dokumentlari berib yuboring. Rahmat tog'a bozor. Generalni desa generalni. Generalni ham qo'yib beraverasiz. Buni olsa ham bunaqa qilib beraverasiz. Xo'p.